Assalomu alaykum. Avvalambor o'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Men Rajafa Gulchehra Shuhratovnaman. Ayni paytda Osiyo xalqaro universitetida boshlang'ich ta'lim 3-kurs talabasiman. Demak, siz ham o'qib, ham ishlayapsiz, to'g'rimi? Ha, shunday. Men hozirda ham sirtqi ta'limda o'qib, ham o'qituvchi lavozimida ishlayapman. Ishga joylashish jarayonida hech qanaqa qiyinchiliklar bo'lmadimi? Yo'q, hech qanday qiyinchiliklar bo'lmadi. To'g'risini aytsam, yoshligimdan o'qituvchi bo'lib ishlashlik orzuim bo'lgan. Ayni paytda yashash joyimga uzoq bo'lmagan 31-sonli maktabda o'qituvchi lavozimida ishlayapman. Nafaqat men, balki talabalar orasida ham, kursdoshlarim orasida ham shu Osiyo xalqaro universitetida o'qib turib, davlat ta'lim muassasalarida o'z ish faoliyatini boshlaganlar talaygina. Ochig'ini aytsam, boshida ikkilangan edim. Chunki 3 ta farzandning onasiman. Kichkinam 3 oylik chaqaloq edi o'qishga kirgan paytim. Universitetimizda bolalar xonasi, bolalarga qaraydigan tarbiyachilarimiz bo'lganligi uchun qiynalmasdan maqsadim tomon bormoqdaman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirib o'ting. Bo'ltay Sardorbek, Osiyo xalqaro universiteti iqtisodiyot yo'nalishi bo'yicha 4-bosqich talabasiman. Ayni paytda o'z ish faoliyatingizni qayerda olib boryapsiz? Hozirgi kunda Surxondaryo viloyati Denov tumanida maktabgacha va maktab ta'lim bo'limida bosh iqtisodchi yordamchisi bo'lib ish faoliyat olib boryapman. Ham o'qib, ham ishlash sizga qiyinchilik tug'dirmayaptimi? Yo'q, tug'dirgani yo'q, chunki men hozirda sirtqi ta'lim shaklida o'qiyotganim uchun ham o'qib, ham ishlayman. Ishga joylashish jarayonida hech qanaqa qiyinchiliklar bo'lmadimi? Yo'q, hech qanaqa muammo tug'ilgani yo'q. Ish o'qiyotgan joyimdan ma'lumotnoma olib borib, ish joyimga taqdim etdim. Hech qanaqa muammo bo'lgani yo'q. Assalomu alaykum. Avvalambor o'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Men Rahimjon Jasurjalilovich, Osiyo xalqaro universitetining 3-kurs iqtisodiyot yo'nalishi talabasiman. Ayni paytda o'z ish faoliyatingizni qayerda olib boryapsiz? Osiyo xalqaro universiteti sirtqi bo'limida o'qib, Shopurkon tuman Qorin mahalla fuqarolar yig'ini raisligi lavozimida saylanib, ish faoliyatimni olib bormoqdaman. Ha, demak siz ham o'qib, ham ishlab kelyapsiz. Bu sizga hech qanaqa qiyinchiliklar tug'dirmayaptimi? Yo'q, aksincha hech qanaqa qiyinchilik tug'dirgani yo'q. Chunki shu yerda o'qib turib, bilim olib, shu olgan bilimimizni xalq orasida tatbiq qilib, faoliyatimga yanada kuch, qudrat bag'ishlab kelmoqda. Universitetimizning barcha yuqori kurs talabalariga 3-kursni ham o'qib, o'zlarining sohalari bo'yicha ma'lumotnoma asosida ishga joylashishlari mumkinligini bildiraman.